mana bu kichkinagina maslocha esa bu juda ham mo'jizaviy mahsulot hisoblanadi bilasizmi o'zi kichkinagina 10 milliy mana 10 milli lekin bu shunaqa zo'r problemalarni hal qilib beradi qarang birinchi problema masalan tovonlaringiz tovonlaringiz qavarib qattiq bo'lib yoki yorilib ketsa aynan oyog'izni vannichka qilayotganingizda o'sha vannichka qilayotgan suvingizga ozgina tomizishingiz kerak bo'ladi ana undan bu o'sha oyoq tovonlaringizni mana bu yorilgan joylarini davolab beradi ikkinchi problema masalan yuzingizga ugri chiqdi сразу mana shu maslachadan surtib qo'yasiz bu yuzingizdagi mana shu ugrini baribir nima deydi mana bu qizilligi borku o'sha qizilligini yo'qotadi va judayam tezlikda ugrilarigizni ketishiga sabab bo'ladi yana bitta jihati ugrelar chiqadi yo'qoladi va undan qoladigan chuqurchalar bo'ladiku bo, bo, bo ba'zi insonlarni yuzida ana shu ugredan keyin chuqurchalar hosil bo'ladi aynan o'sha chuqurchalarni ham hattoki tekislab davolab teringizni asl holatiga keltirish xususiyatiga ega e, hozircha mana shu demak xususiyatlarini bilaman lekin buni yana boshqa xil problemalarda ham ishlatsa e, albatta foyda olish yuz foiz e, kafolatlangan endi mana bu kremchaga keladigan bo'lsak bu yog'li yuzlar uchun tavsiya qilinadi aynan yuzi bilchillab yog'lanib yuradigan klientlaringiz uchun yuziga умивалка tonikк maska skrabidan keyin shu kremchasini ham bersangiz yuzdagi yog' balansini normaga ke keltirib mana bu блеск borku mana shu bleskini yo'qotib beradi va o'zim klientlarimga judayam ko'p sotganman bu полный набор qilib yuzida katta katta ugrilar toshgan yigirma besh yoshdan keyingi e, demak ayollar erkaklar uchun aynan mana shu seriyani tavsiya qilasiz boya aytdim balog'at yoshidagi o'g'il qizlar uchun yuzida ugrilar toshgan bo'lsa skin seriyasini nabor qilib berasiz e, yigirma besh yoshdan e, yuqori bo'lgan ayol erkaklarga aynan lavenecher seriyasining mana shu yashil laym va choy daraxtidan ishlab chiqarilgan yashil seriyasini полный наbor qilib bersangiz birinchidan yog' balans agar yuzi yog'li bo'lsa yog' balansini ketqizadi lekin agar yuzi quruq bo'lsayu yuzida ugrilar toshadiganlar bo'lsa xuddi meni yuzimdaki meni yuzim ham quruq lekin yuzimga toshmalar mana shunaqa ugrilar toshib turadi shunday gaplarni eshitganmanda yuzi quruq bo'lsa yo'q ugrilar toshmaydi bo'lishi mumkin emas deyishadi yo'q bo'lishi mumkin chunki mening yuzim ham quruq lekin ugrilar toshadi yuzi quruq bo'lsayu ugrilar toshayotgan bo'lsa bu seriyani berishlaringiz mumkin umuman zarari yo'q наоборот ular foyda ko'radi ugrilari ketadi yuzi tiniq chiroyli oppoq bo'lib qoladi va yuzi yog'li bo'lsayu yuzidagi bleskidan keyin yog'lanishidan shikoyat qilayotgan klientlaringiz bo'lsa ham mana shu uch xil vaziyatda bemalol love nature seriyasining aynan yashil rangdagisini nabor qilib sotishingiz mumkin mana shunaqa endi mana bu belgilarga to'xtaladigan bo'lsak mana bu belgilarga hozir keladigan bo'lsak e, yozib qo'ygan mana bez paraben bez silikon e, bez органический ekstrakt e, naturalni отшлушивание частицы demak qaranglar bu yerda faqatgina tabiiy ingredientlardan ishlab chiqarilgani haqida ma'lumot berilgan va albatta bu idishi bu mahsulotlarning idishi ham qaytala ishlanishi mumkin ya'ni tabiatga hech qanday zarari yo'q masalan baklaskalarni kuydirsangiz yomon hid va qora tutun chiqaradi-ku, bu albatta atmosferaga ham ozon qatlamiga ham masalan zarar lekin aynan orileym mahsulotlarining idishlarini masalan musurga tashlab quydirsangiz ham undan na yomon hid keladi va na azon qatlamini yemirilishiga sabab bo'ladi buni наоборот qayta ishlatib nima deydi e, qaytadan yangi idish yasash mumkin mana shunaqa demak tar ta'riflarini ham aytgan ho'p e, endi optimal seriyasi Ariflamda eng arzon mahsulotlar bu Love Nature va essential series bo'lsa bizning srедний narxdagi mahsulotimiz bu optimal series hisoblanadi optimal seriesni hozir mana bu ko'rib turganingiz bu kоmbiнированный koja ya'ni aralash turdagi yuz uchun ishlab chiqarilgan mahsulotlar ya'ni bu yerda ko'z atrof krem Ə, mana ko'z atrof krem bu kichkinagina lekin anchaga ketadi yetti sakkiz oyga yetadi kunduzgi krem va tungi kremlari kelgan demak yoshi farqi yo'q yigirma besh yoshda bo'ladimi yoki o'ttiz o'ttiz yoshda bo'ladimi farqi yo'q yosh tanlamaydi hammaga mos keladi va комбинированный koja ga ega bo'lgan yuz terisi albatta nimaga muhtoj mana mə bu tez zonadagi yog'lardan shikoyat qilishadi aynan mana shu tez zonadagi yog'lardan demak balansni to'g'rirlab beradi keyin albatta namlaydi yuz terisini chiroyli rangga keltiradi yog' balansini normaga keltiradi va tarkibida c vitamini bor bo'lgani hisobiga albatta bo'y aytganimdek namlantirib chiroyli qilib beradi va bu ə, optimal seresning ko'z atrof kremi ham umuman ko'z atrofida moрshинkalari ya'ni ajinlari bo'lmagan ayollarga bemalol qorqmasdan ishlatishlari mumkin chunki bu ə, ko'z atrofini namlantirib berishi hisobiga ko'z atrofiga e, ajin tushishi demak oldi olinadi keyingi mahsulotimiz esa optimal seriyasida yangi chiqqan endi buni yangi desak ham bo'lmaydi chunki ancha bo'ldi buni chiqarilganiga bu три e, ya'ni 3 ya'ni uchtasi birda metiяrka bilasizmi ma? aynan mana shu metil митилярkani siz masalan yuzizga ishlatishga umivalkangiz bo'lmasa umivalka o'rnida ishlatishingiz mumkin ya'ni buni bu metil mиtilyярka bilan vatni diskga olib yuzingizni artsangiz xuddi umivalka bilan yuvgandek yuzingizni poralarini demak chiroyli qilib tozalab beradi ikkinchi ikkinchi nimasi plyus tarafi tonik o'rnida ishlatsangiz ham bo'ladi masalan sizni умивалкаgiz bor lekin умивалкаdan keyin artish uchun tonikingiz yo'q aynan tonik o'rnida de, yuzingizni demak умивалка bilan yuvganingizdan keyin tonik o'rnida ishlatsangiz ham bo'ladi va uchinchi xususiyati bu макияжingizni olib tashlash xususiyati demak qo'rqmasdan makияжngizni olib tashlashingiz ham mumkin endi bitta urinishda işte. siz uchta e, narsadan foydalangandek bo'lasiz ya'ni yuzingizda makiyajingiz bormi mana shu metiarka bilan bitta chiroyli qilib artib chiqing siz uchta e, ishni birdaniga qilgan bo'lasiz ya'ni ham умивалка bilan yuvgandek ham tonik bilan artgandek va макияжngizni полный yuzingizdan olib tashlash e, demak vazifasini bittada de bajargan bo'lasiz keyingi mahsulotimiz esa bu sprey Guard 3 d demak spreyi bu yuzingizni namlantirib beradigan sprey hisoblanadi aynan Urban Guard demak optimal seriyasining Urban Guard 3 d seriyasini o'rganganimda shunaqa zo'r mahsulot ham bor ekanmi deb hayron qolgandim lekin kundan kunga mana ko'rayotgan bo'lsangiz kundan kunga orifflam kompaniyasi shunaqa nima de deydi mo'jizaviy mahsulotlar ishlab chiqaryaptiki faxrlanib ketaman yaxshiyamki mana bu motivatsiyam so'nib ishlagim kelmay qolganda oriflamdan chiqib ketmagan ekanman bo'lmasam mana shunaqa mo'jizaviy mahsulotlardan quruq qolgan bo'lar edim deb faxrlanib ketaman o'zimni oriflaim kompaniyasida ekanligimdan bilasizmi mə, bu mahsulotga keladigan bo'lsak aynan mana bu pikniklarga chiqqanda man bu dam olishlarga chiqqanda yoki просta e, ko'chaga shaharga chiqqanimizda bizni yuzimiz quyosh ta'sirida quriydi e, va aynan o'sha ayni qurigan vaqtida shunday e, sumkangizni bu sumkangizdan bu spreyni olib yuzizga sepsangiz yuzingiz xuddi tasavvur qiling e, pomidor ekinlarizni e, nimasi yeri qurib qolganu siz suv quysangiz pomidor ekinlaringiz nihollariz qanday suv ichadi ku mazza qilib xuddi mana shunaqa ya'ni shu qurib qolgan yuzingizga сразу suv quygandek bo'lasizda va buni bitta zo'r tomoni yuzingizni ham tetiklashtiradi qanday qilib yuzingizni ham tetiklashtirib ham namlantirish uchun siz bu mahsulotni xoloдилникka qo'yishingiz kerak bo'ladi ya'ni ishlatishdan oldin va ishlatmay qo'ygan paytiz doim holodilnikda saqlashingiz kerak bo'ladi chunki baribir yuzimizga muzdek narsani tekissak yuz terimiz tetiklashadi nafaqat yuz terimiz o'zimiz ham tetik chaqqon bo'lib qolamiz tasavvur qiling shunaqa issiq havoda siz masalan xolodilnikdan bitta choy yoki suv olib ichsangiz qanday tetik bo'lasiz yuzingizga ham xuddi mana shu spreyni muzlatgichdan olib sepsangiz yuzingiz tetik va albatta namlangan bo'lib qoladi bu mahsulot prosta так mana shunaqa demak yuzingizni tetiklashtirish va namlantirish uchun xizmat qiladi va albatta tonik ordinda ishlatsangiz ham bo'ladi